ishtaha ovqat vaqtida keladi. Ovqat uchun hisob esa ovqatdan keyin kelar ekan. Ammo shunday restoranlar ham borki, unda siz bemalol ovqatlanib, pul to'lamasdan chiqib ketishingiz va kamiga siz restoranning faxriy mehmoniga ham aylanishingiz mumkin ekan. Bugungi mavzuyimiz aynan mana shu haqida. Bu hozircha shu kanali va Kamina Shahriyor Amonov. Assalomu alaykum. Ishtaha rosa ochilganda qo'shningizning oshxonasidan chiqayotgan kuygan hid ham dimog'ingizga hozirgina tayyorlangan kabob hididek bo'lib tuyulganmi? Yoki bo'lmasam rosa och qolganimizda hozir butun boshli buqani ham yamlamay yutardim kabi iborani xayolingizdan o'tkazganmisiz? Sizni bilmadim-u, ammo menda aynan mana shunday holatlar bo'lgan. Bugungi dasturimiz aynan mana shu mavzuda, aniqrog'i Nyu-York shtatidagi antiqa restoranlar haqida bo'ladi. Restoranlarning antiqaligi siz ushbu restoranda bemalol tushlik qilib, pul bermasdan restoranni olqishlar orqali tark etishingiz mumkin. Faqat bittagina shart. Siz taomlarni qoldirmasdan iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Demak, Nyu-Yorkdagi antiqa restoranlar qani ketdik. Nyu-York shahridagi Kenka deb nomlanuvchi yapon restorani tomon yo'lingiz tushsa-yu, hamyoningizda sariq chaqa ham qolmagan bo'lsa-da, siz mazkur restoran tomonidan taqdim qilinadigan maxsus taomga buyurtma berishingiz mumkin. Ammo ogohlantirib qo'yaman, siz guruch, qaynatma go'sht va ziravorlardan tayyorlangan 1 kilo 800 gram bo'lgan tushlikni 20 daqiqada iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Shunda siz restoran tomonidan hattoki esdalik sovg'iga ham ega chiqasiz. Bordi-yu uddasidan chiqmasangiz, nachora tushlik pulini to'lashingizga to'g'ri keladi. Agar siz tushlikka yolg'iz borishni istamasangiz, Buffalo hududidagi Chicken Pizza restorani tomonidan 2 kishilik maxsus tushlikka buyurtma bering va do'stingiz bilan birgalikda 6 kilolik maxsus pirogni 1 soat ichida poqqos tushiring. Restoranning yagona sharti turgan holatda iste'mol qilish taqiqlanadi. Bordi-yu buni amallasangiz, ismingiz restoranning maxsus mehmonlar ro'yxatidan o'rin oladi va esdalik uchun futbolkalar sizlarga taqdim etiladi. Shirinliklar insonning ishtahasini bo'g'ib qo'yadi va albatta buni 1 soat davomida yeb bo'lmaydi deyishingizni bilib, Elma shahridagi Elma Town Grill sizga tushlik uchun maxsus gamburgerlar tayyorlab qo'yishdi. 850 gramlik gamburger va 1 kilo 400 gram to'g'ralgan kartoshkani 45 minutda ko'rdim demasligingiz kerak. Shundagina tushlikka ajratilgan soqqa ham yoningizda qoladi. Kamida yangi futbolka restorandan esdalik tariqasida sizga taqdim etilarkan. Bularni barchasi Amerika taomlari, bizga go'shtdan bo'lsa gapir, tandirni tandiri bilan qo'shib yeb yuboraman deb o'tirgan bo'lsangiz, aynan Long Island hududidagi J&R Steak House sizlar uchun 2 kilo 200 gram go'sht va shunga yarasha qaynatilgan kartoshka, qaynatma sho'rva va didingizga qarab salat tayyorlab berishadi. Marhamat, yoqimli ishtaha va sizda 1 soat vaqt bor. Aylanib kelish yoki o'rindan turish mumkin emas. Har holda restoran Guinness kitobidan o'rin olish qoidasi shunday ekan. Hozircha bunday mijozlar soni atigi 3 kishini tashkil etar ekan. Ovqati yaxshi ekanu shu vaqti kam ekanda deyotgan bo'lsangiz, Buffalo hududidagi Back Alley Deli restoraniga borib tushlik qiling. Pul to'lamaslikning iloji bor. Vaqt ham belgilanmagan. Mana sizga imkoniyat. Xanima qilibdi, restoranning faxriy mehmonlari qatoridan bitta o'zbekistonlik o'rin olsa qanday yaxshi. Agar siz shunga da'vogar bo'lsangiz, 7 turdagi go'sht, ko'kat va sabzavotlardan tayyorlangan sof vazni 1 kilo 600 gram bo'lgan sendvichni ishtaha bilan tanovul qilishingiz kerak bo'ladi. Vaqt belgilanmagani bo'lsa-da, yagona shart o'rningizdan turmagan holda tanovul qilishingizga to'g'ri keladi. Yuqorida aytganlarimiz Nyu-York shtati hududidagi tushlik uchun haq to'lamaslik uchun imkoniyat berayotgan 5 ta restoranlar edi. Mazkur restoranlarning barchasi ularning maxsus menyusi ustidan g'olib chiqqan xo'randalarga esdalik sovg'alar ham taqdim etishadi. Siz qaysi taomni tanovul qila olgan bo'lar edingiz? Mana shular haqida izohda yozib qoldiring. Dasturimiz haqidagi xolis fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Hozircha xayr, salomat bo'ling.